Aka, mashinani motori ketib qoldi. Qarz kerak. Nechi pul? $200. Mayli. Faqat bitta shartim bor. Tilxat yozib berasan. Nima yozay? Men Bo'stonov Sarvar o'z akamdan qarz olib, oramizni uzdim. Bitta qorindan talashib tushgan, bitta nonni bo'lishib yegan, bitta kiyimni almashtirib kiygan paytlarimni unutdim. Ha, tilxat deganim og'ir bo'ptimi? Qarz so'raganing menga ham shunaqa og'ir bo'pti. Aka-ukalarning o'rtasida qarz degan narsa bo'lmaydi. Aka, sizni yaxshi ko'raman. Bolalikdan birga o'ynagan akam o'yinchoqlarga